Alaykum. Keling, singlim. Вообще zo'r narsa ekanmi? Man bitta harakat qilib ko'ray, xo'p. Давай. Ismingiz nima ekan? Nima kerak, uka? Suv kerak edi, aka. Ismingiz nima edi? Bobur. Manki Ikrom. Tanishganimda xursandman, 80 ming bo'ldi. Nima bo'ldi? Дух yetmadi gapirishga. O'zim borayda bir. O'yinchoq ham olasanmi? Uylangan farzandli deb o'ylagandir seni. Sanga o'xshab suv olmadim-ku. Qatlisiz. Halisiz siz, aka. Tinchlikmi, nima kerak sizga? Mana shu qizni qo'lidagi narsadan kerak. Mana chempion sendvich. Ha, bu yoqda bor ekan. Zo'rda bu, ha? Da, juda zo'rda bu chempion sendvichlari. Yumshoqqina, mazza qilib yeysan-da. Bu Samarqandda ishlab chiqarilardi-ku. Hozir Buxoroda ham, Surxondaryoning Denov shahrida ham filiallari ochildi. Bu trendda hozir. Qatlisiz. Ha, Buxoro bilan Denovda bor Denovda. dedingiz, ha. Mayli. Bo'ldi ya, aka, man keta qolay. Bir soat turib turing. Ko'ryapsiz, savdo zo'r bo'lyapti. 2 barobar qimmatiga sotyapman. Ertaga iloji bo'lsa qip-qizil kiyinib keling. Qizil yana odamlarni o'ziga jalb qiladi.